Assalomu alaykum aziz do'stlar. O'tgan videoyimizda izohlarda qoldiringlar fikringizni, hayotingizni fikrlashingizni o'zgartirish mumkin bo'lgan kitoblarni razbor qilib yuboraman dedim. Adashmasam top 5 degan edim. Lekin top 8 bo'ladi katta ehtimol bilan. Turli xil kitoblarni olishga harakat qildim. Har holda men o'zim o'qib ko'rgan, o'zim hayotimga ta'sir qilgan, o'zim hayotimni o'zgartirgan, fikrlashimni o'zgartirgan kitoblarni oldim. Hozir bitta-bitta sizlarga ko'rsatib o'taman va nima uchun aynan shu kitoblar sizlarni hayotingizni o'zgartirish mumkinligini ham aytib o'taman. Ayrimlarini ilgari ko'rsatganman, hozir ozgina chuqurlashamiz shu mavzuga. Qaysi kitob, qaysi avtordan va nima uchun aynan siz shu kitoblarni o'qishingiz kerak? Ketdik. Hop, demak, birinchi kitob Krasnaya tabletka, doktor Kurpatov. Kurpatov psixiatr, так, adashmasam nevrolog. Xullas, qanon psixiatriya, neyropsixologiya va hokazo bilan shug'ullanadi. Ya'ni inson neyropsixologiya bilan psixologiya nima farqi bor? Neyropsixologiya aynan insonning miyasini ishlash jarayoni, qanday qilib uni xatti-harakatlariga, o'zini tutishiga va hokazoga ta'sir qiladi. Men nazarimda neyropsixologiya real haqiqatga yaqinroq. Real haqiqat deganda men hozir bu dunyoni nazar tutyapman. Ya'ni bu dunyoda o'zimiz tutishimiz, harakatimiz, xatti-harakatimiz, qaror qabul qilishimiz hammasi miyadan kelib chiqadi. Oddiy misol qilib keltirish mumkin. Agar miyangizga men birorta o'q otib turib, qaysidir joyini jarohatlab qo'ysam, siz misol uchun ota-onangizni eslay olmasligingiz mumkin. Yoki xarakter o'zgarib qolishi mumkin, yoki jahldorib qolishingiz mumkin va hokazo. Ko'ryapsizmi? Ya'ni sizning ruhiy holatingiz miyangiz bilan chambarchas bog'liq. Va aynan shu haqida Krasnaya tabletka yozilgan. Kitobning nomi bekorga Krasnaya tabletka emas. Bilsanglar, Neoni Matrixa kinosida Morpheus haqiqatda ikkita tabletka beradi. Bittasi ko'k bo'ladi, siniy bo'ladi, moviy bo'ladi, bittasi qizil tabletka bo'ladi. Ko'k ketsan deydi, ertalab uyg'onasan uyingda deydi, hech narsa bo'lmagandek bo'lasan deydi. Qizil ichsang haqiqatni bilasan, achchiq bo'lsa ham qanchalik haqiqat chuqurligini tushunasan deydi. Haq, bu kitob xuddi shu haqda. Kitob o'qish men hammaga ham tavsiya qilmayman. Agar siz ko'ngilchan bo'lsangiz, agar siz yig'lab yuboradigan bo'lsangiz, ochiq haqiqatni eshitib, katta ehtimolla bu kitob sizga yordam bermaydi. Lekin qolgan insonlar uchun, fikrlovchi insonlar uchun, haqiqatni bilmoqchi bo'lgan insonlar uchun bu dunyo qanaqa ishlashini, miyasi qanaqa ishlashini, xarakter, shaxs qayerdan kelib chiqishini tushunish uchun bu kitob must have, juda ham yaxshi kitob. Bitta kitob bitta kamchiligi bor. Kitob orqasida ssilkalar yozilmagan. Ya'ni Kurpatov shuning uchun ham ko'pchilik olimlar tanqid qiladi, to'g'ri tanqid qiladi deb pseudonimga hisoblanadi, lekin kitob ichidagi har bitta tadqiqotni alohida topishingiz mumkin. Interpretatsiyasi borasida savollar tug'iladi. Ha, balki ha, lekin kitob zo'r va mening hayotim shak shubhasi o'zgartirgan kitoblardan biri. Xo'p, keyingi kitob Michael Gerber, Mali biznes yoki kichik biznes kitobi. Bu kitob kengaytirilgan variant. Kitobni men nashr qilganman. Ya'ni bu original emas, bunga o'xshab yoki bunga o'xshab. Ichidagi tekst original albatta, ha, rus tilida kitob, lekin o'zi nashr bo'lgan. Kitob biznes haqida Michael Gerberning kichikroq essesi bo'lgan. Bu birinchi kitob kichikroq bo'lgan. Bu kitobning nomi Entrepreneur Myth bo'lgan, ya'ni tadbirkorlar afsonasi degan kitob bo'lgan. Bu kitob tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan insonlarni bir 90% miyasini o'zgartiradi. Ishonaring, bu kitob o'qiganingizdan keyin qaytib siz tadbirkorlik haqida ilgarigidek o'ylay olmaydigan bo'lib qolasiz. Men bu kitob bilan Aziz Rahimov orqali tanishib qolganman. Merit o'quv markazi va maktablarining asoschilaridan biri Aziz Rahimov mening do'stim. U mana shu kitobni menga tavsiya qilgan, Davron bey degan, mana shuni o'qib ko'rgani, o'qib ko'rmaguningizgacha siz biznes kengaytirish, kattalashtirish va hokazo haqida hech narsa tushunmaysiz. Misol uchun mana McDonald'sda bilasizlar 30 mingtadan ko'p, adashmasam 35 mingga yaqin kafesi bor, hammasi birdek ishlaydi. Odamlar ba'zida o'ylaydi, tak 35 mingta kafe yoki aytaylik Magnit 26 mingta do'konlari bor, Sergey Galitskiyning do'konlari bo'lgan, 2018-yilgacha 380 ming kishi ishlagan. Shuncha odam qanday qilib boshqaradi? Misol uchun o'rtacha insonni bu narsa aqliga sig'maydi, men ham aqlimga sig'masaydi tadbirkorlik faoliyatini boshlash jarayonimda, lekin aynan shu joyda bu narsa yozildi. Qanday qilib mingtami, milliontami, tochkangiz bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, qanday qilib hammasini birdek boshqarish mumkin va nima uchun tadbirkor bu mutaxassis emas va mutaxassis bilan tadbirkorni ikkitasini aralashtirish yaxshi narsa emas. Aynan shu kitobni zo'r qilib tushuntirgan, o'qiganingizdan keyin katta ehtimol bilan siz biznesga va umuman dunyoga bo'lgan dunyoqarashingiz, fikrlashingiz o'zgaradi. Mastiqa tavsiya qilaman. Xo'p, keyingi kitob Tasodifga aldanganlar. Mani hayotimni tubdan o'zgartirgan kitob. Shak shubhasiz. Qaysi insonni fikrlashi sizga o'tib qolishini og'ilardingiz deganda, men 1 sekund ham, yarim sekund ham o'ylamasdan Taleb Nasim tanlagan bo'lar edim. Bu insonni fikrlashim chuqurligi tasanno hayron qolmasdan iloji yo'q. Sababi
sababi ko'p. O'zbek tiliga ham tarjima qilinibdi. Qanchalik yaxshi tarjima qilingani men aniq bilmayman, lekin rus tilidagi kitobni ham prinsipi intellektual nagruzka bilan o'qiladi. Menim Sergey degan kursdoshim bo'lar edi, g'irt rus, lekin men bu kitobni qo'liga berganimda o'qib tushunmagan. Davron, "Cho tam napisano" degan, ya'ni bu yerda nima yozilgan, nima balo, nima deyapti, hokazo. Kitob tasodifga aldanish haqida, muvaffaqiyat o'z aslini olganda qatdan keladi. Nima uchun biz ko'p narsani noto'g'ri baholaymiz? Bu kitob o'qiganingizdan keyin siz bu dunyoga ancha obyektiv qarashni boshlaysiz. Qo'pol aytaman, loh bo'lmaysiz qaytib. Sizni loh qilish o'ta qiyinlashadi, juda ham murakkablashadi. Shunaqa bir trezvi xayollaringiz paydo bo'ladi. Siz go'yoki atrofingizdagi insonlar uxlab yotganda yoki may ichib olganda tuyulishi mumkin. Sizga bu kitobni o'qib tushunganingizdan keyin kitob ichida muvaffaqiyat kelib chiqishi, tasodif bizning hayotimizda qanaqa rol o'ynashi, nima uchun aynan inson uchun bu narsa tasodif, nima uchun oddiy bir-biriga bog'liq bo'lmagan holatlarni biz o'zimizcha bog'laymizda va qanaqadir ma'no ko'rish boshlaymiz ichida. Hamma narsa shu yerda yozilgan. Bu kitobning avtori Taleb Nassim, tushunishingiz uchun 2008-yilda krizis paytida, hamma krizisda pul yo'qotganda 500 millionga yaqin pul ishlagan. 3 oy ichida 500 million dollarga yaqin pul ishlagan. Undan oldin 89-yilda bitta firmani kollapsini oldindan aytish orqali, birjada shu firmani kollapsiga pul tikkani orqali bir kunda 40 million pul ishlagan. Ya'ni finansiy daho. iqtisod dahosi desa bo'ladi bu insonni, shak shubhasiz. 2016-yilda pandemiya haqida intervyu berdi. Ya'ni pandemiyaga tayyorlanyapmanda, o'shanda o'sha paytda o'zida, ya'ni pandemiyadan 4-5 yil oldin men hozir pandemiyaga tayyorlanyapman va biznesimni katta qismini onlaynga o'tkazdim degan, ya'ni fikrlash o'ta chuqur. O'qishni tavsiya qilaman. Juda ham zo'r kitob. Nu, ozgina tushunishga qiyin bo'lishi mumkin. Keyingi kitob Zukkolar va Landovrlar yoki ruschasiga Geniy Outsider. Malcolm Gladwell. Bu kitob mani hayotimni o'zgartirgan kitoblardan biri. Absolyutno katta ehtimol bilan bu kitobni o'qiganingizdan keyin birinchi ikkita bo'limidan keyin sizni muvaffaqiyatli insonlarga bo'lgan qarashingiz o'zgaradi 100%. Bu o'zbekchasiga yana bir marta aytaman, tarjima sifatini men bilmayman, sababi men o'qib ko'rmaganman. Men faqatgina ruscha va inglizchasini o'qiganman buni. Tasodifdan keyin faqat ruschasini o'qiganman. Buni inglizchasi Outliers adashmasam kitobning nomi, Malcolm Gladwell. Nu bari menga rus tili yaqinroq va agar rus tilini bilsangiz, ruschada o'qishni men tavsiya qilaman. Tarjimasi zo'r bo'ladi, sababi levi tarjima emas. Rasmiy tarjima, to'g'ri, avtor o'zini xabar bo'ladi. Yaxshi tarjimonlar tarjima qiladi va korrektirovka qilishadi. Qaysir joylan. Shuning uchun bu kitobni o'qish tavsiya qilaman. Kitobda nima uchun yanvarda tug'ilgan bola, aytaylik, sentabrda yoki oktyabrda tug'ilgan bolaga qaraganda xokkeydan chempion bo'lishga ko'proq haligi ehtimoli borligi haqida yozilgan yoki nima uchun milliarder bo'lish uchun kerakli vaqtda, kerakli paytda tug'ilish kerakligi haqida ham yozilgan. Dahshat ma'lumotlar bor. Ishonaveringlar, hayotingiz o'zgaradi, fikrlashingiz bu kitobdan ko'p o'zgaradi. O'qib ko'rishingizni tavsiya qilaman, maslahat bo'yicha. Xo'p, keyingi kitob Matthew Cobb biografiya mozga, ya'ni miya biografiyasi. Inson hayotidagi eng asosiy organ bu miya. Inson hayotidagi eng asosiy organ bu miya, qolgan hamma organni boshqaradigan narsa bu miya, xarakterimizga ta'sir qiluvchi narsa va hokazo. Miya bu sizning ruhiy holatingiz bilan bu dunyoni link qiluvchi bitta bir kompyuter. Tushunishingiz kerak bo'lgan narsa shundan iboratki, miya ishlashini qanchalik yaxshi tushunsangiz, o'zingizni boshqarish shunchalik oson bo'ladi. Ko'pchilik dangasalik va intizomsizlik bilan muammo bor. Bunaqa muammolar bo'lishini xohlamayapsizmi? Qatdan shu narsalar kelib chiqishini tushunishingiz kerak. Bu hammasi miyani ishlash jarayonidan kelib chiqadi. Miya ishlash jarayonini yaxshi tushunsangiz, katta ehtimol bilan siz o'zingizni yaxshi tushunasiz, o'zingizni yaxshi tushunsangiz, boshqarishingiz oson bo'ladi. Juda ham tabiiy va juda ham oddiy fikrlash ketma-ketligi hozir men sizga aytgan gaplar. Endi bu yerda miya biografiyasi qadimgi davrlardan aytaylik, tam inson shaxsi yuragida yoki oshqozonida joylashgan yoki buyragida joylashgan va hokazo miyada joylashganligi haqida keyinchalik odamlar keyin bu narsani tushunishni boshlashgan, shu jarayon yozilgan. To'g'ri, bu boshidan boshlab shu Yunoniston, Rim, tam hamma narsa bor xolos. Polni miyani o'rganish jarayoni, miya haqida
hamma tadqiqotlar qachon biz tushundik og'rig'i hissiyotlarni miya orqali his qilishimiz va hokazo narsani qachon biz tushundik aynan miya yurak emas miya birlamchiligi sababi misol uchun yurakni almashtirsa bo'ladi yurakni funksiyalari nisbatan sodda sababi oddiy bitta temirli nasosni qo'yib turib ham donorni odamlar yillab kutadi bir yil ikki yil ham yashaydi ba'zi oddiy temir bilan yurakni orasi o'rniga to есть odam bunda o'zgarib boshqa inson bo'lib qolgan lekin miyani hech qanaqasiga o'zgartira olmaysiz chunki miya sizni turgan bitganingiz shu narsa haqida bu kitobni ichida yozilgan kitobni o'qishni man tavsiya qilaman и zo'r tomoni shundaki Matthew Cobb professor tushunishinglar uchun Manchester universitetining professori lekin kitobni shunaqa sodda yozganki olim bo'lmasangiz ham kitobni tushunasiz keyingi kitob afsonaviy Tony Karinda 13 Step to Mentalism bu kitobni o'qigan insonni ekstrasenslar fol bilan va hokazo alda olmaydi ko'zni yumib turib o'ylagan raqamingizni kecha nima qilganingizni aytaylik ko'rgan bo'lsangiz mana bunaqaligi bor ko'zini yumadi mana bunaqachalab yumadi skochlaydi boshiga qop ketdi kitobni olasiz demda birorta varag'ini ochib turib varag'i ochdim desangiz 395 varag'i ochding tepasida bunaqa yozilgan deb ko'zni yumgan holatda aytib berishadiyu odamlar ko'rganmisizlar va hokazo shu kitobda hamma narsani siri bor bo'ldi mentalistlar uchun mentalistlar o'zini ekstrasens deb ko'rsatadigan insonlar ham ko'p qilgan ishni bemalol qila olasiz bu yerda hamma narsani siri bor avvalambor ham mashq qilishga to'g'ri kelishi mumkin aytaylik American Got Talent degan ko'rsatuv bor bilasiz shu удивительные люди o'xshaydi sudyalar o'tiradi bittasi keldida kichkina bitta kartochkani oldi kartochkani qo'liga ushlab turibdi juriga aytyapti любой haliginaqani fikrla deyapti istalgan xohlagan anaqangi fikrlar deyapti raqaming to'xta fikrlashdan oldin yozaman dedim demda yozdi endi ayt raqam 57 dedimda burasi 57 turibdi odamlar hayron hammasi bu yerda bor o'sha narsani siri o'qishni tavsiya qilaman fokuslarga boshqa narsaga qiziqmasanglar ham bu kitobni o'qiganingizdan keyin sizni aldash qiyin bo'ladi ishonaman uncha muncha narsani ko'radigan bo'lib qolasiz fikrlashingiz o'zgaradi hop keyingi kitob Aleksandr Panchin Защита от темных искусств так bu kitobga ayrim savollar tug'ilishi ehtimoli bor lekin kitob o'zidan o'zi foydali birinchi masala shundan iboratki interpretatsiya ya'ni mana ekstrasenslar va hokazolar haqida ko'p gapiradi ayniqsa o'zbekistonda bizda odamlar aytaylik mingta odamdan bittasi bo'lishi mumkin lekin qolgan 999tasi yolg'onchi bo'ladi yoki firibgar bo'ladi shu firibgarlarni qanday qilib aniqlash haqida nima uchun har bolaga ishonish noto'g'riligi haqida skeptitsizm haqida va hokazo va hokazo va hokazo kitob dahshat eng qizig'i bu kitob tamojina o'tkazib turganda mani shogirdim Защита от темных искусств bu kitob mana qora sehr haqidagi kitoblarni olib kelib yurmanglar nima уголовное преступление bo'lishi mumkin deb qo'rqitgandi aslini olganda ustidagi nomlanishi просто prikol uchun yozilgan то есть sizlarni qora sehrdan asraydi bu kitob degandek prikol qilib yozgan lekin ichida umuman boshqa narsa misol uchun Annabel panabellani istoriyalarini eshitganmisizlar haligi qiz ichiga kimdir kirib olgan yana qaytgandir ketgan o'sha istoriyalarni talqini sal boshqacha ko'rinishda bor o'zi aslini olganda bu qanaqa kasallik bo'lgan nima uchun u insonlar adashgan va hokazo va hokazo va hokazo kitob intellektual yengil tasodifga aldanganlar ancha yengil ну lekin haqiqat ko'z achishtiradi shuning uchun tavsiya qilaman hop keyingi kitob Взлом психологии так Сэнди Мэн kitob avtori bu kitobni man tavsiya qilaman kim psixologiyaga qiziqsa kitob chiroyli juda man ko'rinyaptimi yo'q bilmayman rangli qilib yozilgan unaqa qilingan то есть psixologiyadagi bor jamiki hamma vazni bor tadqiqotlar shu kitobni ichida yig'ilgan libet tadqiqotidan tortib pavlov tadqiqotlarigacha hamma jamiki bor haqiqiy tadqiqotlar shu kitobni ichida shu bitta kitobni o'qib turib uncha muncha psixolog bilgan narsani bilmagan narsani siz bilib olasiz kitob ko'pchilik uchun yozilgan ya'ni professionallar uchun emas bu tabiiyki professionallar uchun yozilgan kitoblarni biz tushunmaymiz o'qisak ham
bu kitob zo'r. Libet, miya qanaq ishlaydi, turli xil g'alati anaqalar, nima uchun bitta inson ikkinchisini yaxshi ko'rib qoladi, hamma narsa bor kitob ichida. Bu kitob o'qigandan keyin fikrlashingiz aniq o'zgaradi. Maslahat. Xo'p, shu 8 ta kitob ko'rib chiqdik. Qaysidir biri sizga yoqishi mumkin, qaysidir biri sizga yoqmasligi mumkin. Kitoblarni bir tanasini tushunishingiz kerak. Faktlarga qarshi chiqish qiyin, chunki faktlar upramay narsa, to есть shunaqa. Misol uchun menga nimadir yoqmasligi mumkin, lekin bu fakt bo'lishi mumkin. Aytaylik, kimdir menga aniq aqlli bo'lishi mumkin va buni isboti bo'lishi mumkin. Misol uchun, men Rossiya rekordchisi, u jahon rekordchisi va mendan ko'proq narsa eslab qola oladi, mendan ko'proq kitob o'qigan, mendan ko'proq biladi. U odam menga yoqmasa, menga bu narsa yoqmaydi. Ha, to'g'ri, lekin faktlar o'zidan o'zi gapiradi. Va bu kitoblarni mana shu ko'patdan tashqari bitta zo'r tomoni bor. Orqasida original silkalar tadqiqotga. Aynan tadqiqotga, boshqa manbalarga emas. Manbalarga silka beruvchi kitob ilmiy hisoblanmaydi. Shu narsani tushunishingiz kerak. Faqatgina tadqiqot, birlamchi tadqiqotga silka beruvchi, ya'ni aytaylik, bir kishi kitob oldida ilmiy qilmoqchi, yozdi. Kitob yozdida orqasiga boshqa kitoblarga yoki boshqa yozma manbalarga silka keltiryapti. Bu degani bu kitob ilmiy emas. Orqasida prosta yozilgan. Agar kitob orqasidagi silkalar original, ya'ni birlamchi boshida bo'lgan tadqiqotlarga keltirilgan bo'lsa, u kitob uje haqiqiy ilmiy kitob hisoblanadi. Kitoblarni shunaqa qilib tanlashingiz mumkin. Shunaqa qilib ilmiy yoki prosta taqiq yozilgan kitobni bir-birini ajratib olishingiz mumkin. Shu 8 ta kitob katta ehtimol bilan hayotingizni o'zgartirishi mumkin. Ranjitishi ham mumkin. Hech narsa qilmaydi. Ozgina ranjib ham turish kerak bu hayotda. Shunaqa gaplar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, miya rivojlantiringlar, ko'proq kitob o'qing.